Neymar Jr. Que ela joga na hora, pra trás ela joga o cu, pra frente joga. Hello, my Embrasada ela aqui, que ela Meni o'zingga tenglashtirma. Siz shu fintni qila olsangiz, futbol o'ynashga qobiliyatingiz bor. Birinchi bo'lib havodan tushayotgan koptoni oyog'ingizga qo'yib sakratib yuborishingiz kerak. Ikkinchi bo'lib yengil sakrash bilan koptoni ikkinchi oyog'ingizga ko'tarib berishingiz kerak. Uchinchi bo'lib يا مكان له في الوجود. Ne qiziladi unaqa? Bitta bolani do'stdek ko'rishadi, lekin o'sha bola u uchun jonini berishga tayyor turadi. Doim يا مكان له في الوجود. Ne qiziladi unaqa? Bitta bolani do'stdek ko'rishadi, lekin o'sha bola u uchun jonini berishga tayyor turadi. Siz shu fintni qila olsangiz, futbol o'ynashga qobiliyatingiz bor. Birinchi bo'lib havodan tushayotgan koptoni oyog'ingizga qo'yib sakratib yuborishingiz kerak. Ikkinchi bo'lib yengil sakrash bilan koptoni ikkinchi oyog'ingizga ko'tarib berishingiz kerak. Uchinchi Embrasada ela aqui, que ela Meni o'zingga tenglashtirma. Que ela joga na hora, pra trás ela joga o cu, pra frente joga. Hello, my Hello, I am Neymar Jr. Hoy do'stim, yurgin endi tog'ga boraylik. Yoshlikdagi damlarni bir-bir eslaylik. Tog'ga borguncha Obunachi kerakmi? Unda siz to'g'ri manzilga keldingiz. Faqat siz shartlarni to'g'ri bajaring. Men mujikman. To'xtang, nechta videoyingiz bor? Hammasiga like bosaman. Menga подписка ni bosib qo'ying. 100% javob. Ishonmasangiz sinab ko'ring. Kommentariyaga bosdim deb.